Assalomu alaykum. O'zbekiston diplomatiyasi, shu jumladan Tashqi ishlar vazirligi va xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid muhim voqealar bilan yaqindan tanishtirib boramiz. Diplomatik digest ko'rsatuvining 2-sentyabrga qadar bo'lgan voqealarni qamrab olgan ushbu sonida xorijiy davlatlar siyosat arboblari, elchilar va xalqaro tashkilotlar vakillari bilan uchrashuvlar hamda siyosiy, ijtimoiy, madaniy tadbirlar haqida batafsil ma'lumot olasiz. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov mazkur haftada yurtimizda faoliyat yuritayotgan Janubiy Koreya ishbilarmon doira vakillari bilan uchrashdi. Shuningdek, xorijiy davlatlar elchilari bilan alohida muzokaralar olib bordi. 28 avgust kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligida bo'lib o'tgan ishbilarmon diplomat formatidagi ochiq muloqotda xorijiy kompaniyalar uchun O'zbekistonda yaratilayotgan yangi imkoniyatlar va mavjud muammolar yechimi yuzasidan fikr almashildi. Mamlakatimizda xalqaro biznes faoliyati uchun eng qulay sharoitlarni yaratish bo'yicha sa'y-harakatlarni davom ettirishga tayyorlik bildirildi. Mana shunday uchrashuvni tashkil etgani uchun O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligiga minnatdorchilik bildiraman. Bu kabi muloqotlar o'zaro aloqalarni o'rnatishni osonlashtiradi va ko'proq koreyalik biznesmenlarni taklif qilish imkoniyatini yaratadi deb o'ylayman. O'zbekistonda yaratilgan ishbilarmonlik muhitidan berilayotgan imkoniyatlardan biz albatta foydalanishimiz kerak deb o'ylayman. 28 avgust sanasining yana bir muhim uchrashuvi Baxtiyor Saidovning eronlik hamkasbi Husayn Amir Abdullahiyon bilan bo'lib o'tdi. Onlayn tarzda o'tkazilgan uchrashuvda vazirlar O'zbekiston va Eron tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida ikki tomonlama munosabatlarni yanada rivojlantirishga qaratilgan va birgalikda hal etilishi lozim bo'lgan asosiy vazifalar belgilangan yo'l xaritasini imzoladilar. 29 avgust kuni vazir Birlashgan Arab Amirliklarining mamlakatimizdagi elchisi Said Matar Al-Qamzini qabul qildi. Uchrashuvda O'zbekiston Birlashgan Arab Amirliklari kun tartibining dolzarb masalalari hamda yaqin kelajak uchun qo'shma rejalar ko'rib chiqildi. O'zaro manfaatli iqtisodiy aloqalarni yanada mustahkamlanishiga ishonch bildirildi. Baxtiyor Saidov 30 avgust kuni suyultirilgan tabiiy gazni qayta ishlash texnologiyalari va uskunalarini yetkazib berish bo'yicha jahonda yetakchilardan bo'lgan Air Products kompaniyasi vitse-prezidenti Vatslav Harant bilan uchrashuv o'tkazdi. Muloqotda O'zbekistonda o'zaro manfaatli qo'shma loyihalarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. 1-sentyabr kuni vazir Xitoyning Shensi provinsiyasi partiya kotibi Chizhao Yidi bilan uchrashdi. Muloqotda oliy darajada erishilgan kelishuvlarni ro'yobga chiqarish, hududlararo iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish, O'zbekiston-Xitoy munosabatlarini yanada mustahkamlashga qaratilgan qator tadbirlar yuzasidan fikr almashildi. Xuddi shu kuni Baxtiyor Saidov mamlakatimizdagi diplomatik missiyasini yakunlayotgan Gruziya elchisi Zurab Abdushelishvili hamda Eron elchisi Hamid Nayirobodini qabul qildi. Shuningdek, Bangladeshning O'zbekistondagi yangi elchisi etib tayinlangan Muhammad Monirul Islomning ishonch yorliqlari nusxalarini qabul qilib oldi. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Bahromjon Aloyev hafta davomida Saudiya Arabistoni podshohligi elchisi hamda Aqua Power kompaniyasining mamlakatimizdagi vakolatxonasi rahbari bilan alohida uchrashuvlar o'tkazdi. 29 avgust kuni Saudiya elchisi Yusuf Al-Utaybi bilan suhbat chog'ida siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy va gumanitar sohalarda O'zbekiston-Saudiya Arabistoni munosabatlarini kengaytirishning istiqbollari muhokama qilindi. Ikki davlat o'rtasidagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Iqtisodiy hamkorlik tashkiloti, Ko'rfaz Arab Davlatlari hamkorlik kengashi va boshqa xalqaro tuzilmalar doirasidagi muloqotga alohida e'tibor qaratildi. Xuddi shu kuni Aqua Power kompaniyasining mamlakatimizdagi vakolatxonasi rahbari Jon Zaidi bilan o'tkazilgan uchrashuvda kompaniya loyihalarini yurtimizda amalga oshirishning dolzarb masalalari va energetika sohasida investitsiyaviy hamkorlikni yanada kengaytirish istiqbollari muhokama qilindi. Uchrashuv yakunida aloqalarni kengaytirish bo'yicha qo'shma chora-tadbirlar rejasini ishlab chiqish yuzasidan kelishuvga erishildi. Dasturimizni xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid muhim voqealar bilan davom ettiramiz. O'zbekiston mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan xorijiy davlatlarda qator tadbirlar o'tkazildi. Jumladan Germaniyada bir guruh vatandoshlarimiz Frankfurt Main shahridagi bosh konsullik bilan birgalikda madaniyatimiz va respublikamizning sayyohlik jozibadorligini namoyish etuvchi milliy burchak tashkil etishdi.
Nyu-Yorkda ushbu sanaga bag'ishlangan bayram sayillari va futbol musobaqasi o'tkazildi. Shuningdek, Janubiy Koreyaning Kwanju shahrida madaniy bayram tadbiri tashkil etilgan bo'lsa, Vladivostokdagi O'zbekiston bosh konsulxonasida mamlakatimiz mustaqilligining 32 yilligiga bag'ishlangan davra suhbati o'tkazildi. Mamlakatimizning Xitoydagi elchixonasi ko'magida O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi va yurtimizning tegishli vazirlik hamda idoralari mutasaddilaridan iborat delegatsiyaning ushbu davlatga tashrifi amalga oshirildi. Toshkent 2025 yoshlar Osiyo o'yinlari uchun Olimpiya shaharchasini barpo etish loyihasini amalga oshirishda Xitoydagi sport infratuzilmasi, xususan universal sport obyektlarini qurish va undan maqsadli foydalanish kabi ustuvor tajriba o'rganildi. O'zbekiston bosh konsulligi xodimlari Olmaota shahridagi Paradise korxonasida vaqtincha ishlayotgan vatandoshlar bilan uchrashuv o'tkazdilar. Shuningdek, mehnat migrantlarining ish joylari va yashash sharoitlari ko'zdan kechirildi. O'zbekistonning Vladivostokdagi bosh konsulligi ko'magida Rossiyaning Uzoq Sharq federal okrugi hududida qonuniy vakillari bo'lmagan 10 yoshli yurtdoshimiz vatanga qaytarildi. Stokgolm diplomatlar assotsiatsiyasi tomonidan o'tkazilgan milliy taom va ichimliklar ko'rgazma yarmarkasida O'zbekistonning Shvetsiyadagi elchixonasi eng yaxshi milliy taom yo'nalishi bo'yicha faxrli 1-o'rinni qo'lga kiritdi. Yurtimiz hayotining turli jabhalarga oid o'zgarish va yangiliklar xorijiy ommaviy axborot vositalari tomonidan keng yoritib kelinmoqda. Hozir shu haqda Amerika Qo'shma Shtatlarining Forbes jurnalida O'zbekiston rahbari Shavkat Mirziyoyev islohotlarni amalga oshirish uchun ko'proq vaqtga erishdi sarlavhali maqola chop etildi. Ispan tilida faoliyat yurituvchi El Mundo Financiero yetakchi xalqaro elektron nashri sahifalarida O'zbekistonda xorijiy sayyohlar oqimini ko'paytirish yo'lida yana bir qadam tashlandi sarlavhali maqola e'lon qilindi. Umon sultonligining Astavoman elektron gazetasida Buxoro shahri O'zbekistonning umumjahon merosi ro'yxatiga kiritilgan tarixiy durdonasi sarlavhali maqola e'lon qilindi. Islom hamkorlik tashkiloti OIC Today jurnalining elektron versiyasida O'zbekiston axborot texnologiyalari sohasining 2023 yilning 1 yarmida erishilgan yutuqlariga bag'ishlangan maqola bosib chiqarildi. Qozog'istonning Infozakon yangiliklar portalida Qoraqalpog'istonning sayyohlik salohiyati nomli maqola joylashtirildi. Janubiy Koreyaning The Korea Times gazetasida O'zbekiston elchisi bilan intervyu o'quvchilar e'tiboriga havola qilindi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.